Bugun siz Ollohdan nimadir so'rayapsiz-ku, u bo'lmayapti, biling, Olloh sizni yaxshi ko'radi. Sizni doim Allohga duo qilishingizni Olloh istayapti. Va biling, birodar, bugun duolaringiz ba'zi birisi ijobat bo'lmayapti-ku, xafa bo'lmang. Qiyomatda Olloh berayotgan va sizga tayyorlab qo'ygan ajrlardan xursand bo'lasiz. Shuning uchun, birodar, birov bilan urushmang. Birov pulga, molga, mansabga, bir narsaga talashsa, siz talashmang. Siz berib yuboring. Siz berib yuborganingiz evaziga Olloh sizga qanchadan qancha ko'p narsa berishligini qiyomatda ko'ramiz, birodar. Shuning uchun kuyunmang. Siz uchun xafa bo'lmang. Ba'zi bir narsadan bugun qiyinchiligingiz yoki pulingizda, yoki badaningizda, yoki qalbingizda, yoki bir ishingizda bir muammo va u muammo bugun hal bo'lmayotgan bo'lsa, siz xafa bo'lmang. Xursand bo'ling.